Ko'kyoldosh masjidining imomi, rasmlari ham bor. Ko'kcha, Ko'kcha, Ko'kcha. Ko'kcha. Keldi. Yaqinda keldi, 2 kun bo'ldi. Bu ham yaxshi odam. Bet. Ko'tarmadingiz-ku. Ana medalingizni oldingizmi? Yozordim, yozordim oxiri. Nechi ketayotgandi. Pensioner tog'alar, pensiya chiqadiganlar aralash o'tiribmiz mana, xudo xohlasa. Aylanib, aylanib. Pensiya chiqqan odamlar semirib qolibdi degan. Sirol akam pensioner, Qobil hoji akam pensioner, pensioner, pensiya chiqadiganlar, hoji akamiz. Ana pensiya chiqarib olmagan bular. Hali ishlasin bular. Rahmon akam pensiyada mana, Rahim bobo pensiyada. Mo'minjon akamiz yana yilga pensiya chiqadi mana, xudo xohlasa. Mana Ma'mur og'amiz pensioner. Aylanib keldik, aylanib keldik. Yetkazganiga shukur hammani mana. Assalomu alaykum. Rahmat.